Assalomu alaykum o'g'illar. Bugun sizlar bilan streamcham tortib va nastroyga qilishni o'rganamiz. Xo'p, mana yoki Play Marketga streamchamp deb qidiramiz. Champ deb yozamiz. Va chiqqanini uстановка qilamiz. Uстановка ham qo'yib oldi. Xo'p, ichiga kiramiz. Kirganimizda mana printga bosamiz, razрешить beramiz. Xo'p, mana YouTube akkauntimizni kirgizib olamiz. Va parol so'raydi. Parolni kirgizib olamiz. Xo'p, uydagilarni deyapti. Mana. Xo'p. Akkauntimizni mana kirgizib oldik. Mana xuddi shunaqa bo'ladi, oyna. Xuddi shunaqa. Birinchi o'rinda 3 ta nuqtaga bosamiz mana tepadagi. Kirganimizda mana shunaqa oyna chiqadi bizda. Bir chekkadan boshlaymiz. Mana razрешение videoga kiramiz. 1080 ga qo'yamiz. Xo'p, telefonlar agar kuchli bo'lsa 1440 ga qo'yib qo'ysalar ham bo'ladi. Atak o'rtacha telefonlarga 1080 tavsiya beraman. Xo'p, bitrate keladigan bo'lsa, agar siz internetingizda stream qiladigan bo'lsangiz 5000 tursin. Agar Wi-Fi da stream qiladigan bo'lsangiz ko'tarib qo'ysangiz bo'ladi 8000 9000 ga. Xo'p, chastotasi 60. Razрешение настройки tegmaymiz. Xo'p, audio bitrate ham tegmaymiz. Mana audio rejimda игровойga qo'yib qo'yamiz. Xo'p, mana bu yerda keyin xo'p, print qilamiz. Yana kiramiz bu yoqqa. Xo'sh. Mana botga kirganimizda botdagi hammasi qoladi ekan. Print qilib chiqib ketamiz. Xohlasanglar mana bu yerdan mana удалить изображение qilamiz. Hop, добавить mana bu rejimga keyin продвинутый на весь экран qilamiz. Hop, добавить bilan xohlasanglar mana galereyalardagi birorta overlay qo'ysanglar bo'ladi. Rasm yoki chiqarib qo'ysanglar bo'ladi yoki donat ссылка qilib qo'ysanglar bo'ladi. Xo'p, mana bu video Hop, mana bu belgi, bu xullas sotib olsanglar bo'ladi. Hop, fon. Mana 1920 ga 1080 qilasizlar. Hop, bugungi videomiz shundan iborat edi. Keyingi darslikda xudo xolasa qanday donat ссылка ulash va streamni boshlash, mana shunaqalarni o'rgataman. Hammaga rahmat, obuna bo'lib qo'yinglar.